yo'llarda turli ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish, yo'l infratuzilmasini yaxshilash hamda harakat qatnashlariga qulayliklar yaratish borasida xorijiy tajribalarni o'rganish bilan bir qatorda xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish choralari ko'rilmoqda. Ayni vaqtlarda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining binosida mas'ul xodimlar hamda Birlashgan Millatlar tashkilotining vakillari bilan uchrashuv bo'lib o'tmoqda. Hozirda jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Xodimlar hammasi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash. Xalqaro tashkilot vakillari bilan uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Kelgusida respublikamiz yo'llarida yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida o'zgarish va yangiliklar kiritish borasida o'zaro hamkorlikni yanada kuchaytirishga kelishilib olindi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xorijiy mamlakatlar hamda xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni davom ettiradi.